Oliy ta'lim muassasasiga o'qishga kirish bugun minglab yoshlarni, tengdoshlarimizni eng oliy maqsadi. Ana shu yo'lda mamlakatimizda ko'plab imtiyozlar joriy etilgan. Xususan, muddatli harbiy xizmatni namunali o'tagan yigitlarga beriladigan tavsiyanoma uchun qo'shiladigan ball ham shular jumlasidan. Tavsiyanomaga avvalo munosib bo'lish kerak. Munosib bo'lmadingmi, qing'ir yo'llarni izlama. Afsuski, bundan foydalanuvchilar oramizda hali ham bor. Qoraqalpog'istonda ana shunday tavsiyanoma olib berishni va'da qilgan va buning evaziga pora talab qilgan shaxs ushlandi. Shomanay tumanida istiqomat qiladigan 1991-yilda tug'ilgan fuqaro ukasi harbiy xizmatni o'tayotgan fuqaroning ishonchiga kirib, ukasiga harbiy tavsiyanoma olib berishni va'da qilgan va buning uchun undan 600 AQSh dollarini talab qilgan. Ushbu holat bo'yicha olib borilgan tezkor tadbir natijasida firibgar Nukus shahridagi ko'p qavatli uylarning birida ashyoviy dalil ishlov berilgan 600 dollar pul bilan qo'lga olindi. O'tkazilgan tezkor tadbir natijasida ushbu sohada ishlovchi go'yoki ishlovchi tanishlar borligini vaj qilib, ushbu arz muallifining ishonchiga kirib, moddiy manfaatdor bo'lish evaziga ushbu pullarni qo'lga kiritgan. Mazkur holat yuzasidan departamentning Qoraqalpog'iston Respublikasi boshqarmasi tomonidan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining tegishli moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilib, hozirgi kunda mazkur jinoyat ishi bo'yicha dastlabki tergov harakatlari olib borilmoqda. Aslida firibgarning ushbu sohaga hech qanday aloqasi bo'lmagan va u muhandislik ish joyiga ega bo'lgan. Oson pul topish istagi esa uni qonun oldida javob berishga majbur etdi. Amina Qurbonyozova, Azamat Mirzabekov, Qoraqalpog'iston yoshlar.